Assalomu alaykum hammaga. Bugun ko'rsatib beradigan tovarimiz radio petlichka. Distansionniy radio petlichka hisoblanadi. Bu distansionniy mikrofon bo'lib, bo'yi WM8 Pro K1. Bunda bitta priyomnik, bitta передатчик bo'ladi. Bu zvukovoy chastotasi 40 dan 18 ming Gertzga teng. Radio chastotasi 576 dan 600 ga teng bo'ladi. Bu O'zbekiston regioniga to'g'ri keladi. Ishlash vaqti to'liq batareykasi 6 soatga yetadi. Buni priyomnik bilan передатчинг oraliq masofasi ochiq joyda 100 metrga teng. Ko'pchilik bizdan so'raydi. Bunga alohida mikrofon olsa bo'ladimi? Mikrofon ulanadimi, yo'qmi? Mikrofon ulasa bo'ladi. Shu firmani, Boya firmasining HM8 Pro radio mikrofon hisoblanadi. Buni priyomnikka ulasa bo'ladi. Bu ham distansionniy ishlaydi. Bugungi qisqacha ko'rsatib bergan mahsulotim shulardan iborat. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.